Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari hamda Mebelchi kanalimizning hurmatli obunachilari. Sizlar bilan kamina har doimgidek boshlovchingiz Maqsud Muhammad Karimov. Sizlar bilan yana yaqin daqiqalar ichida birgaman. Do'stlar, bugun sizlar uchun juda ham ajoyib, juda ham katta yangiligimiz bor. Sababi ko'pchiliklar talab istaklarini inobatga olib, kommentariyalarda o'qib, shunga qarab turib, do'stlar biz faqat Mebelchi kanalining obunachilari uchun harakat qildik, izlandik va shu ishni amalga oshirdik. Endi agar siz bizni ko'rayotgan bo'lsangiz, ushbu videoni ko'rgandan keyin spalni garniturlarni O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul yetkazib berishdi do'stlar, yo'lga qo'yildi. Shuning uchun bemalol agar siz ekranga yozilgan usta nomerlarimizni ekranga yozib qo'yamiz, bemalol ustaga telefon qilib buyurtma qiladigan bo'lsangiz, hech qanaqa dastlabki xizmatiga pul to'lamaysiz, uyingizgacha mutlaqo bepul yetkazib berishadi. Shuning uchun azizlar, bizni kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Bu aksiyamiz faqat Mebelchi kanalining obunachilariga. Shuning uchun sizlardan iltimos qilamiz. Bizni kanalga obuna bo'lib qo'yinglar hamda ushbu spalni garniturlarimiz sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, ustanishlarga ham bitta like bosib qo'yamiz. Agar sizlar tayyor bo'lsanglar do'stlar, biz ham tayyormiz. Bugungi video obzorimizni boshladik. Bo'ldimi? Xo'p, qadrdonlar, bugungi obzorimizni boshladik. Sizlarga bu usta tanish, oldingi videolarimizda ham ko'plab ishlarni chiqarganmiz. Xudo xolasa bu ustadan hech qanaqa bir negativ fikrlar bo'lmagan, hech kimdan shikoyat bo'lmagan. Shuning uchun bemalol ustaga telefon qilib, ishonib buyurtma qilsanglar bo'ladi. Sunnatulloh. Assalomu alaykum. Charchamasdan sonlaringiz yaxshimi? Savdolar bo'lyaptimi? Tinchmisiz? Xo'p, ishlarni ko'rdik. Xudo xolasa har doimgidek sifat darajasi yaxshi. Bemalol obunachilarimizga tavsiya qilsak bo'ladi. Hozir kanalimizda yangilik qilib o'tdik. Endi xudo xolasa shu videoda ko'rayotgan barcha obunachilarimizga dastlabki xizmatlar O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul deyildi. Buning uchun sizga avvalo o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Sababi yetkazib berish xizmati ham o'zi, misol uchun agar yo'l kirasini hisob-kitob qiladigan bo'lsa ham ancha o'tib ketib qoladi. Endi iloji boricha azizlar faqat sizlar uchun yengillik qilishga harakat qilyapmiz. Shuning uchun iloji boricha fikringizni ham kommentariyada yozib ketinglar. Endi dastlabki xizmatini vodiy bo'ylab ham bepul amalga oshirib beriladi, ham ustanovkasi bepul bo'ladi. Lekin boshqa viloyatlarga dastlabkasi mutlaqo bepul. Dastlabkasi bepul. Sababi ko'pchilik o'ylanadi, u yoqda arkalish kim arkaladi, qanday ikkilanadi. Shu narsasiga biz pul beramiz. Gap yo'q. Shunga borib yetguncha. Xo'p, sex adresini ham aytib beraylik. Seximiz Andijon shahrida, do'konimiz Jahon bozorida. Kelmoqchi bo'lganlar ham bemalol do'kondan kelib, pastdagi nomerlarga telefon qilsa, lokatsiyasini tashlab beramiz. Kelaveradi, bemalol kelib, sexda ham kelib ko'rsa bo'ladi. Ekranga yozilgan telefon raqamlaringizda Telegram, WhatsApp bor. Bemalol chetdan telefon qilmoqchi bo'lganlar ham sizga bo'laveradi. Xo'p, shundan boshlayveramizmi birinchi? Bashinchimizdan boshlayveramiz. Qora rangda. Razmerlari, materiallarini bir qator aytib o'tsangiz. Shkafimizdan boshlaydigan bo'lsa, shkafimiz 3 qanot, yonboshiga ochiladi, coupe variant deb qo'yiladi. Hop. Bu taraf muskoy tomon. O'rtasida polkasi bor, seyflari bor. Seyflar bemalol kengina ishlanaveradi. Polkalari ham 3 tadan. Bu tarafga kelsa, muskoy tomoni. Jenskiy taraf, bu taraf. Tepa ishlikasi bor. Materiali rossiyskiy laminat kombinatsiya ishlangan. Uyga kirgan holatda o'zgacha turadi. Bu chekalari 100% PVH kromka qilingan bu. Dazmol kromka bosilmagan. Kromka ishlanmagan, 100% PVH. Zavodskoy kromka bosilgan holatda. Xo'p, chekalariga shunaqalar qo'yilibdir, uchkalari. Cho'tkalar qo'yilgan, bemalol qatta yopganda ham daraxtlamaydi. Tovush chiqmaydi. Mana shu holatda yopilganda ham xudo xolasa bemalol azizlar qulay holatda bo'ladi. Razmerlarini aytib o'tdik. Komplektimizda yana nimalar bor? Komplektimizda spanli, ikkita tumbichka. Hozir buletda jayimizga sig'magani uchun o'rtada ikkita tumbani olib qo'yganmiz. Tumbasi bor. Qisilib qolmasin deyilgan holatda olib qo'yilgan. Ikki chekada hozir bittadan tumba turibdi. Tumbasida plafonlar yonib o'chadi. Eshiklari ham osha-oshalari vakuum holatda. Vakuumli qilingan. Spandini matrasi 3 yilga javob beriladi. Garantiyasi bor. 3 yilda biror narsa bo'lsa remont qilib beriladi.
Matrasning uzunligi 220 ga 170. Oyoq tomonida sofasi bor. Sofasining ichiga ham bu narsa qo'ysa bemalol. Agar uyga sig'masa ham boshqa joyga olib stol sifatida foydalansa bo'laveradi. Endi buni misol oyoq tomonga qo'ymasdan boshqa maqsadda foydalansa ham bo'ladigan holatda ishlangan. Trimosiga kelsak, trimos tepasi ikkita tortmali qilib ishlangan, mexanizmlar yaxshida. Vakuum oshiq tortmasi ham vakuumli qilingan buni. Tortmasi ham shu holatda qo'yib yuborsa, mana do'stlar, o'zi tortaveradi. O'zi yopilib turaveradi. Aynalar chegasi net holatda ishlangan, neti bor. Keyin aynan chegasi qo'l kesmaydi, farset qilib ishlangan. Bemalol, hali artib netganda ham ayollar hech narsa bo'lmaydi. Keyin buniki ham rossiyskiy laminat. Bemalol ustiga narsa qo'ysa, shirin chizilmaydi, xudo xolasa. Endi hozir bu do'konda turibdi, lekin uyga qo'yilganda necha joyga tushadi. Misol uchun eng minimum necha joy bo'lishi kerak ushbu komplektimizni qo'yish uchun. Endi minimum 3,5 ga 4 uylarga 3 metrga 360 uylarga ham tushadi. Lekin prosta hali deraza tomonda qaysi tomonligini bilib olish kerak. Hali ba'zi uylar derazalari boshqacha o'rnab qolsa ishkalib qoladi. Keyin trimoda pufigi ham bor, stolchigi ham bor. Bitta tumbasi ham bor. Xo'p, tushunarli. Endi buni necha pul qilib beramiz? O'zbekiston bo'ylab dastavkasi azizlar bepul bo'ladi. Bundan ko'ngillar to'g'ri bo'lsin. Narxi necha pulga chiqadi? Narxi 7,600,000 so'mdan dastavka ustanovkasi bor. Faqat vohaga dastavka qilib beramiz, ustanovka qilib beramiz. Viloyatlar bo'yicha ancha. Endi hozir misol uchun Vodiydan mana ko'rayotganlar bo'lsa, Andijon, Namangan, Farg'onadan ko'rayotgan bo'lsanglar, shu joyda oydinlik kiritib bering, yana ham tushunarli bo'lish uchun. Shu Vodiydan bo'ladigan bo'lsanglar, telefon qilasiz, 7,600,000 so'mga misol uchun sizga ma'qul kelsa, sizni uyingizgacha olib borib, o'rnatib, yetkazib berishi mutlaqo bepul bo'ladi. Endi Vodiydan tashqari boshqa viloyatlarga bo'ladigan bo'lsa, yetkazib berish xizmati mutlaqo bepul bo'ladi, faqat o'rnatishi o'zingizlardan bo'ladi. Aytaylik, bitta usta topilsa shu joydan 300,000 so'm, 400,000 so'mga o'rnatib beradi. Agar tushunmovchiliklar bo'ladigan bo'lsa, usta telefonda turib turadi, ancha-muncha savollarga javob berib, bemalol o'rnatib qo'ysanglar bo'ladi. Lekin bunaqa ustanovka dastavkasi bepul deb ancha-muncha kanallarda yo'q, faqat bizning kanalda topsanglar bo'ladi azizlar. Keyingisiga o'tadigan bo'lsak, keyingisi ham shu ishimizni bir xil razmerda, rangida farqi bor. Rangida farqi bor. Cappuccino deb qo'yiladi bu rang. Razmerlari, sofalari bir xilda, rangida farqi bor. Hamma joyi bir xil ishlangan, razmerlarigacha bir xil bo'lgan, faqat rangida farqi bor xolos. Kimdir ochiqroq svet xohlagani uchun ikki xil rangda yonma ham qo'yganmiz, xohlasanglar. Bemalol mana ko'rsatsak bo'ladi. Bu tomoni mana cappuccino qilingan, bu tomoni qora rangda ishlangan azizlar. Bemalol mana ko'rib o'zingizlar fikr mulohaza qilsanglar bo'ladi. Usta yana bitta narsani savol berishim kerak. Buni yana qanaqa ranglarda qilsa bo'ladi? Yana 3-4 xil ranglari bor. Endi aytadi-yu, uni xohlasa telefon qilsa, Telegramdan tashlab beramiz. Xohlasa ashulaga chiqarib beraveramiz. Kataloglar bor. Buni ham narxi azizlar 7,600,000 so'm. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi mutlaqo bepul. Gap yo'q, xudo xolasa yana boshqa ishlarimiz bor, ularni ham ko'rsatadigan bo'lsak, gap yo'q, bemalol pauza qilib tursak ham bo'ladi. Qadrdonlar, ustani keyin komplektlarini ko'ramiz. Usta buni ham razmerlari o'z tez-tez tanishtirib o'tib ketasiz iloji boricha. Bo'ldi aka, bu ishimizdan sal bo'lakcharoq telefonlari, tumbalar, cheksillari bor. Shkafidan boshlaydigan bo'lsa, xo'p. Shkafi 2.10 ga bo'yi 2.15. Aynalar farset chizilgan, chizmalari bor, sefi yo'q bunda. Bu ya jenskiy taraf. Bu taraf muskul. Birinchida ko'rsatgan komplektimiz bilan oynasida ozgina farqi bor ekan. Ayna chizilgan. Oyna chizilgan, keyin bosh tomonida farqi bor va trimoda ko'rinishida farqi bor ekan. Ha, trimo ko'rinishida farqi bor, keyin chesiri ham bor. Xo'p, spanida razmerlari uzuni 220 ga 1.60, buniki ham yarim 60 cm sonda hisoblanadi. 60 cm sonlig'i bor. 60 cm sonlig'i bor.
Hop, trimolarini ham bir qator ko'rsatib beradigan bo'lsak. Trivolari 1.35. Trimosi 1.35. 3ta tortma. 3ta tortma hisoblanadi. Hop, Chegasi eshik, polkalari bor. polkalari bor. 100% PXG kromka. 100% kromka. Keyin patinka qo'ygan, chesini ham qilib qo'yganmiz. Bunisi ham Xohloshlari. komplet ichida. Oyoq kiyim qo'yadigan podstavkalari ham bor. Agar kerak bo'lsa olsa bo'ladi, kerak bo'lmasa qolaveradi. Qolaveradi, xohlasa. Narxini ayirib olaversa ayirib olaveramiz. Ha. Tumbalari ham ichlari kerak. Endi hozir nima qilamiz? Patinka qo'yadiganda ichida qo'shib turib, narxini aytasiz. Keyin uni o'zini alohida narxini aytib berasiz. Bo'ldi. Bunisini xuddi dastavkalari ichida vodiy bo'ylab 7 million 400 ming so'm qilib beramiz. 7 million 400 ming. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab 7 million 400 ming so'm. Vohaga yo'l kirasi ichida. Hop, endi agar Dastavka borishi. oyoq kiyim qo'yadiganda olmayman desa necha pul ayirib olinadi? Oyoq kiyim olmayman desa 250 ming so'm ayirib oladi. 250 ming so'm. Ha, 250 ming so'm. Agar oyoq kiyim podstavka kerak emas desa 250 ming so'm, 7 million 400 ming so'mdan chiqarib yuboriladi, minusga yuboriladi. Shunda 7 million 150 mingga to'g'ri keladi. Gap yo'q. Yana ishlarimiz bormi ko'rsatadigan? Yana bitta ishimiz bor. Bo'ldi. Ustani keyin komplektiga ham o'tadigan bo'lsa, bunisi ham bir go'zal holatda ishlangan komplekt ekan. Endi Xudo xolasa video davomida tanishib o'tamiz. Ketdik. shkafidan boshlaydigan bo'lsak, shkafni bo'yi 220 ga, endi 270 katta razmeri. Bu oddiy qanot qilib ishlangan, 6 qanot razmeri. Ichlarini bemalol ochib ko'rsiz, keyin ancha-muncha kiyimlar suvaveradi, keyin oshna-boshlari ham vakuum qilib ishlangan. Bu krashini MDFdan qilingan. Krashini MDF, faqat ichi laminat bo'ladi. Ichi laminat. Korpuslari, mana bu korpus tarafi laminat bo'ladi, faqat oldi eshigi krashini hisoblanadi. Bu hozir 4 bo'limga bo'linadi bu. 4 bo'lakka bo'linadi. 4 bo'lakka 4 bo'linadi. bo'lakka bo'linadi. Shunda razmeri necha bo'lyapti hozir? Hozir endi 270 ga, bo'yi 220 bo'lyapti. 270 ga 220. Ha, bo'yi 220. Bo'yi 220. Shkaflari ham katta. Gap yo'q. Xo'p. Shkaf shunali bo'ldi. Endi spanlikni ko'rsatadigan bo'lsak, Spanligimiz matraslar yaxshisidan ortopedskiy 220 ga 170 matras razmeri. Bosh tomonlari ham mягкий qilib ishlangan. Macharkadan po'ka emas. Ko'pchilik po'ka qo'yapti, shu holatda chiqadi. Bosh tomonlari macharkadan chiqqan. Lekin misol uchun o'tirib bemalol shu joyga suyanib telefon o'ynab, televizor ko'rsa bo'ladigan holatda ishlangan ekan. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Tumbalari ham mana tortma qilib ishlangan. Tumbalariga ham alohida e'tibor qaratib bersizlar. Nihoyatda chiroyli ishlanibdi. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Menga to'g'ri juda ham yoqdi. Ichlari ham ancha keng ishlanibdi. Xo'p, gap yo'q. Buni sofasi ham boshqacha qilinibdi, xudo xolasa. Uchrashindi, keyin spanlikni tagi mexanizm. Bu mexanizmli qilingan. Ichi ham bitta shkaf razmerida ketaveradi. Endi hozir bu bozorda turgani uchun tagida biror nimasi bo'ladimi yo deb qoqiladimi, qoqilmaydimi? Yo'q, deb qoqilmaydi. Xohlaganlarga qoqib beramiz. Sababi kiyim hidlari qoladi. Chunki buni qo'ygandan keyin, holga tushgandan keyin havo aylanmay qoladi. Ha, o'zi yerga qo'yilgandan keyin o'zi tayyor holatda bo'ladi. Chunki yerga qo'yilgandan keyin tagiga to'siq bo'ladi, gilam turadi. Hozir bu joylar mana bo'limli qilib ishlangan ekan, bemalol juda ko'p narsani sig'dirib foydalansa bo'ladigan holatda qilinibdi. Gap yo'q. Sofasini tepasi ham chesterlik qilib ishlanibdi. Shu joyga alohida qaratib berasizlar. Endi trimosini ko'rsatsak, azizlar, trimosi ham katta, 1.60 ni qilib ishlangan. Yon tomondan boshlasak, mana eshiklari bemalol ochiladi. Yon tomondan ham ochiladigan. Oshna-moshlari hammasi vakuum ishlangan. Trimon o'rtasi tortma hisoblanadi. 3 ta tortma, 3 cheka, tepada ham tortmasi bor. Tepada ham tortmalari, oynalari qilib ishlangan. Bu tarafi ham eshik. Bu tomonda ham eshik, ikki tomonga ham yonboshdan ham old tomondan ochiladi. Gap yo'q. Xo'sh. Oldi fasad fon 100% kerosindek qilib ishlangan. Endi buni eng qiziq joyi buni narxini 12,5 million so'm dastavka qilib beramiz. 12 million 500 ming so'mda Vodiy bo'ylab dastavka ustanovkasi bepul. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi mutlaqo bepul.
gap yo'q. Agar endi misol uchun aytaylik yaqinroq viloyatlar Toshkentga bo'ladigan bo'lsa, o'zingizlar kelib ustanovka qilib beringlar desa, xizmatiga qo'shilib qoladi. Xizmatiga qo'shiladi. Xizmatiga Unaqa narsa qo'shilib bo'lyapti. O'zimizda ham hozir 3-4 marta shunaqa narsa bo'ldi. Usta, sizga bitta savol berishimiz kerak. Agar aytaylik vodiyga muammosi yo'q. Xo'p, Toshkentga ham boring, xizmatingizni beradigan bo'lsa, borib o'rnatib bersangiz bo'ladi. Endi misol uchun Surxondaryodan yoki bo'lmasa Qashqadaryodan telefon qilib xizmatingizni beramiz, o'z kelib chiroyli qilib o'rnatib bering desa, unda qanday bo'ladi? Unda ham kelishilgan O'sha joyga borib o'rnatib berish imkoniyatingiz bormi, yo'qmi? Imkoniyat bor, lekin ularga jicha qimmatroq tushadi. Shuning uchun ko'pchilikka biz faqat yo'l kirasi yetkazib beramiz, dastavka qilib beramiz. Endi siz borib o'rnatib bergandan o'zlaridan usta topib o'rnatib olsa arzonroq tushadi demoqsiz. Yo'l kirasini baribir siz to'lab beryapsiz, 100%. Biz hozir mana odam chiqaradigan bo'lsak, u odam fondi 2 kun u yerda yursa, 2 kunlik rasxotini ko'tarish kerak, narx ko'tarilib ketadi. Narx ko'tarilib ketadi. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Hop, 12,5 million so'm deyildi. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi mutlaqo bepul amalga oshirib beriladi. Usta, endi boshqa ishlaringiz bormi yo tugadimi? Bugungi bozorga shu ishlarimiz bor. Xudo xolasa, do'stlar ko'rib o'tdinglar. Ustaning ishlariga o'zingizlar baho berib berasizlar. Qanaqadir savol-javob bo'lib qolsa, bemalol o'ziga telefon qilsanglar, har qanaqa savolingizlarga javob beradi. Bemalol chetdan telefon qilmoqchi bo'layotganlar, shu ekranda ustaning nomerlarini yozib qo'yamiz. Ismi Sunnatulloh. Bemalol Telegramdan yoki WhatsAppdan aloqa qilsanglar bo'ladi. Biz sizlar bilan xayrlashmaymiz. Aksincha, hop, ayting, nima gapingiz bor? Buni memerimizda 4 xil rangi bor. Agar kimdir Telegramdan, WhatsAppdan yozsa, tashlab beramiz. 4 xil rangi bor. ham bor. Chiroyli chiqadi ular ham. Gap yo'q. Ranglari faqat imini mashina rangida qolmagan. Imkoniyati bor, ranglarini o'zgartirib berishda imkoniyati bor. Endi katalog tashlab berasiz, tanlaganini chiqarib bersa bo'ladi, xudo xolasa. Xo'p, azizlar, videomizni ko'rdinglar. Xudo xolasa sizlar bilan xayrlashmaymiz, aksincha ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.